O'rtoqlar, sog'in sigir. Nechi baraka bo'ldi sog'in sigir? Assalomu alaykum. 29 bo'ldi. 29 millionga sog'in sigir baraka bo'ldi. O'rtoqlar, 19-noyabr sanasi kuni. Xo'sh, avvalambor assalomu alaykum. O'rtoqlar, xudo xolasa sog'in sigirlarning syomkasini boshlaymiz. Sizlar uchun bir-birdan ajoyib. Xo'sh, menga Chiroqchi bozor sog'in sigir syomkasi juda ham yoqadi. Nimaga desalaringiz, tiqilinchmas o'rtoqlar, spokойно syomka qilasiz, zo'r-zo'r sog'in sigirlar chiqadi bu yerga bu arada. Maza qilib ko'r, tomosha qilasiz. Mana bunday chiroyli-chiroyli ajoyib sog'in sigirlar bor mana, zo'r ekan. Zo'r-zo'r sog'in sigirlar chiqadi bu yerga. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Yani bularning onalari qaysi birda? Uchalasi choqqan. Uchalasining uchalasi. Uchalasining uchalasi bor. Mana. Bu nechi baraka bo'ldi? 20,5 baraka bo'ldi. 20 million 500 baraka bo'ldi. Mana o'rtoqlar. 20 million 500 ga chiroyli toycha baraka bo'ldi. Toychalar ham uzun ekan. Arasida ko'rsatib o'tamiz mana. Bular. Nodirbek To'laqov kanali. Boshingni o'zing ham bir video olmangiz-a. Oldim, tushdi o'zlari. Chavondoz. Tushdi. Minib ko'ribsizmi dengda? Mehraj minib ko'rmayman videoda. Minib. Sakrab miningda. Chamandozda ko'rsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? O'zimizga ketdi. Mana, o'zimizga ketdi? Ha, o'zimizga. Mana. Xudo xolasa ko'pkari chiqadi. Mana. O'rtoqlar mana xudo xolasa. 22 bo'ldi. 22 ga baraka bo'ldi. Chiroyli to'ychi ekan, po'chilari uzun-uzun qarang. 5 qashqa. 5 qashqami? Yoshi necha yoshar buni? 4 yoshar. 4 yosharding? Ne, bir minutmi? Mana. Chavandozga vafo berasizlar o'rtoqlar mana. Mana zo'r ekan lekin. 22 million 500 ga baraka. Chiroyli to'ychi ekan, bar. Mayli, barakasini bersin, zo'r ekan lekin. Mana o'rta bo'pti, mayli. Mayli, sog' bo'ling aka, mayli, bo'pti, sog' bo'ling. Biza so'rab-so'rab ketaveramiz, xudo xohlasa. Mana. Mana chiroyli like bosgan insonlarning qo'liga nasib qilsin deymiz. Mana sog'in sigirlar ajoyib boshlaymiz biz syomkalarni. Mana. Sigirlar bahosi nechi puldan deyapsizlar? Assalomu alaykum. 28 deyapmiz aka. Birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ishi. Ha. Bu ham sizdan? Yo'q, yo'q, men bu ikkalasi. Ha, bu ikkalasi sizdan. Ikkalasi ham navbatchi. Bu kishi zo'r ekan, navotchi ekan, ha. Ha, buni qarang, juda yaxshi qiziq. Orqalari ham zo'r ekanda. Mana o'rtoqlar navotchiga baho berasizlar. Zo'r ekan. Fikrlarni qoldirasiz, kommentariy yozasizlar o'rtoqlar. Mana bu yoshini 28 million baho qo'yapsan? Assalomu alaykum. 28 deyapman, 24 million so'rayapti. Birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ishi bu, yosh ekan, 24. Balasi shunday mana. Xunojincha balasi. Balachasi xunojin 24 million. Bor 4 litrdan. 4 litrdan 8 sut beradi. Garantiya beramiz. Xo'sh, bularniki bu ikkalasi bu. Ikki o'qchalik ikkalasi. Ikki o'qcha. Hozir ko'rsamiz ikkalasini, o'rtoqlar. Mana. Ko'rsatib o'tamiz, obzor qilamiz. Sigirlar ho'kiz bashar ekan o'zi ham. Zo'r ekanligi mana. Kalli birinchi tug'ish aka, to'g'risi. Kalli birinchi tug'ishimi? To'rt kerak. O'rtoqlar so'zkalari baho berasiz. Bu baland ekan, haqiqatan qip-qizilgan sog'in sigir. Bu kalli o'zi nechi pul deyapsiz? 50 deyapman. Balachasi qaysi biri buni? Ha, qora ho'kizcha mana balasi, qop-qora ho'kizcha ekan. Qizil buniki, ha? Ha, qizil buniki. Bu nechinchi qorin bu? Uchinchisi bu. Bu uchinchi qorin bu. Sigirchani o'zasi ko'rib baho berasizlar o'rtoqlar mana. Old orqasidan olib ko'rsatamiz, so'zkalarni ko'rsatamiz o'rtoqlar mana. Narigi orqalari ko'rsatasizlar. Narigi faqat 4 narigi. Mana orqalari ham to'g'ri ekan. Semizgina ekanda bular hammasi, ha? Bu nechi pulga bermas bozorga? 42 so'rayapti. 42 so'rayapti. Buni 40 million so'rayapti. Telefon nomeri qo'yamizmi? 93lik. 93lik 506 506 1492. 1492. Ha, 0492 nomerga murojaat qilasizlar o'rtoqlar. Uyda ham bor o'zi. Qayerda sigirlari bu? G'izordiki. Murojaat qilasizlar o'rtoqlar, G'izorda o'zimizniki. Mana tishlari ham yoshgina. Tishlari zo'r ekan. Onlar yaxshi bo'ldi. Bunisi 4 tish aka. Bunisi 4 tishlik. Hozir mana bu tishini ko'rsatamiz. Bravo qaytmagan aka. Mana, mana o'rtoqlar. Bu necha yoshar biladi endi bu? To'rtinchi bolasi ham hech kim xafa bo'lmaydi. Mana. Buzoqni ko'rsatish kerak, buzoqga talqin ham, mana buzoq turgan yo'q. Mayli, Mana. qo'yib. Buzoq bilan shunaqa O'rtoqlar o'zlari ko'rib baho berasa mana. Menga sog'in sigir juda ham yoqadi o'rtoqlar, syomkasi. Nimaga desalaringiz? Bemalol spokойно olasiz. O'ynab olib ketasiz. Mayli akalar, barakasini bersin, biz so'rab ketaveramiz. Ichkariroqqa o'tib. Bu tarafda baraka bo'lgan sigirlar. Sizdanmi bu akammi? Yo'q, yo'q. Bu yoqda baraka bo'lganini so'rab ketamiz. Baraka bo'lgan, hey, mana baraka bo'lgan. Shuvit. Mana shuvit baraka. 9 million 500 ming so'mga nasrlikka sigir tug'al aka oldi. Ha, 19 million 500 baraka bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, zo'rmisiz? Qaysi kanalda chiqadi? Nodirbek To'raqov kanalida chiqadi. Mana o'rtoqlar. Qaysi biri? Mana bo'z. Ha, bunisi ham, ha? Mana bu. Mana shu, to'xta. Buni nechi pulga oldingiz buni? Buni 23 million so'mga tug'dirishga oldik. Bu ham bo'g'oz bunday qarasa, xuddi olsa. Bo'g'oz, katta bo'g'oz. Mana o'rtoqlar 8 oylik bo'g'oz 23 million baraka bo'libdi. Unisi necha baraka berdingiz? 19 million 500. 19 million 500. Mana o'rtoqlar nasldorlik olishibdi 19, bu 23 millionga pashta baraka bo'lyapti. Biz so'rab ketaveramiz. Ichkariroqqa o'tib, sog'in sigirlar qatorga biza. So'rab ketadi. Bu sog'in sigir baraka bo'ldimi akalar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha baraka bo'ldi bu? 20 million bab-barobar baraka yo'q. O'rtoqlar sog'in sigir. Sog'ib ko'rib olishyapti. Ha? 20 million. Mana o'rtoqlar. Mana baraka bo'lgan joyida savdo bo'lyapti o'rtoqlar. 20 million bab-barobar. Mana o'rtoqlar savdo bo'lyapti. Ichkariroq o'tamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Bu sigircha necha deyapsiz buni? 35 million. Semizgina ekan, ha? Zo'rak, itlar zo'rak. Balachasi bumi deyman? Ha, bu alasimi? Ha, qorachasi 35 million. Bozor necha qilagan bunga? Bozor 27 so'radi. 27 millionga bermadingiz. Mana o'rtoqlar 27 million. Nechinchi qorin bu? Bunisi ham sizda. Bu necha million buni? 33 million baho qo'yapsiz. Mana o'rtoqlar 33 million. Bozor necha qildi buni akam buni? 29 million. Bu nechinchi qorin bo'ladi bunday qilsa? Uchinchi, bu ikkinchi qorin ha bu. Mana o'rtoqlar 3 ga 2. O'zasiz ko'rib baho berasizlar, mana balachasi. Bular necha litr sut beradi o'rtacha? O'rtacha sut. Buniki 10 ta, buniki 12 ta. 10 taga 12 ta. Qayerda mol berasizmi? Beraman. Aka, o'rtoqlar, o'zi niyat yo'q berasiz. Sigirlasizda. Nomer qo'yamizmi yo sotib ketami aka? Sotilib ketar aka. Mayli aka, barakasi. Nodirbek To'raqov kanalidan chiqadi. Nodirbek To'raqulov. O'rtoqlar biza Chiroqchi Qoraburoq bozorga biza mana savdo bo'lgan joylari, baraka bo'lgan joylarni olib ketamiz. Mana zo'r baraka bo'ldi. Sigir baraka bo'ldimi akalar? Nechiga baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. 18 million. O'rtoqlar mana sigir baraka bo'ldi 18 millionga. Xudo xohlasa ajoyib syomkalar bo'ladi, 18 million sigirga baho berasizlar o'rtoqlar. Bu necha baraka bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 34 million 500 ga baraka bo'ldimi? Mana o'rtoqlar 34 million 500. So'zkalar katta aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Rahmat, charchamaysiz, zo'rmisiz? Balachasi ham chiroyli aka, o'zi qanday? Ikkovimiz mashinada probkada qolib birga o'tdik. Ha, bo'ldi, tanibsiz, tani. Endi o'z bilasiz, ko'p ko'ramiz bizaga. Mayli aka. Barakasini bersin, 34 million 500 ga sigir baraka bo'ldi, mayli aka. Biz ichkariroqqa o'ta so'rayamiz. Bu 18 dedingizmi aka? 8 million. 18 millionga barobar baraka bo'ldi o'rtoqlar. 19-noyabr sanasi kuni o'rtoqlar sigirlarga baho berasiz. Aka, o'zi necha baraka bo'ldi buni? 6 million 400. Tanasha. O'rtoqlar mana tanasha 6 million 400 ga baraka bo'libdi. O'rtoqlar xudo xolasa ko'rib turibsizlar, baho berasizlar, zo'r sigirlarni ko'rsatamiz sizlar. Ko'pincha olinganlarni ko'rsatamiz. Aka, bu necha baraka bo'ldi bu sigircha? Sotamiz. Ha, sotamiz deng. Sotilaydi. Sotiladi deyaptilar. So'rab ketaveramiz sigirchalarni. Savdo avjida. Olov bor, sotuv bor deganda sigirlarga baho berasizlar o'rtoqlar mana. Zo'r sigirlar chiqqan. Kommentariy fikrlaringizni qoldirasizlar. Assalomu alaykum. Bu nechi pul deyapsiz akam, yaxshimisiz? 25 deyapmiz aka. 25 million. Balachasi urg'ochimi deyman a? Urg'ochi balachasi. Nechinchi qorin bu aka? Bu ikkinchi qorin. Ha, bu ikkinchi qorin. Bu ham sizdan? 21 million so'rayapti. Ha, 21 million. Mana o'rtoqlar sigirni o'zini ko'rsatamiz, 21 million mana so'rab turishibdi mana akalar. Quyosh chiqib kelyapti, sarqirash. Bu nechi pul qildi akam buni? Buni ham 21 million. Ikkinchi balasi ekan o'rtoqlar, buni ham 21 million so'rab turibdi. O'rtoqlar sigirlarni zo'rlarini ko'rsatib boramiz, xudo xolasa. Sotilganlar, olinganlarni ko'rsatamiz. Kommentariya bir dona fikr qoldirasizlar, layklarni bosib qo'ysangiz yozib berasizlar. Bu tarafda ham zo'rlar bor. Ichkariroqqa o'tamiz. Islom parodalarga ham qaraylik qani. Narxi balandlariga. O'sha tarafda islom paroda bo'lishi kerak o'rtoqlar. Ichkariroqqa o'tib, so'rab boraveramiz. Shvitlarni ham so'rab ketamiz chiroylikkina. Salom. Sigirchi nechi pulga chiqib qoldi? Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Yaxshimisiz? 30 million boq qo'yapsiz. Balachasi ham chiroylikkina ekan a? Bozor nechi pul ekan buni? 25 million. 500 da 20 million. Nechinchi qorin bo'ladi bu? Ikkinchi qorinmi, uchinchi qorin? Mana o'rtoqlar mana. Hamma sigirlar ko'rsatamiz. Sigirchasi, balachasi ham chiroyli ekan mana. Bu yerda ko'proq shved sigirlar chiqadi, ko'proq o'rtoqlar. Ko'rishib ketaveramiz mana chiroyli sigirlar. Eson parodalarga ham o'tamiz. Narxi bor. Bu nechi pul deyapsiz yigitlar? 22 million. Balachasi to'g'rimi yaqinga? 22 million. Sigir kallasidan yosh ko'rinib nechinchi qorin bu? Birinchi qorin. Zo'r ekan. Bozor surati 22 million a? O'rtoqlar mana yangi tug'ilgan sigircha bozor 22 million bermoqda. Hali so'skalari suti chiqaymi demayapti o'rtoqlar. Xo'sh, biz ichkariroqqa o'tib so'rayveramiz. Baraka bo'ldimi aka bu? Ha? Bilmayman, chiqar dedi. Hali chiqar dedi. Endi so'raymiz o'rtoqlar. 27 million deyishyapti. Endi chinmi yolg'onmi? O'rtoqlar mana chiroyli oppoq aka bu baraka bo'ldimi? Nechiga? 12 million 400. Sigirni o'zi. Sigirni o'zi. Mana o'rtoqlar sigirni o'zi 12 million 400 ga baraka bo'libdi. 12 million 400 o'rtoqlar. Oppoqqina sigirchalar bor ekan bu yerda, oppoq sog' sigirlar. Bu nechi pul deyapsiz oppoq sigirchani? Assalomu alaykum. 25 million. 25 million. Balachasi urg'ochli mana. Bozor nechi qilib bozor? 19 million 500 so'rab o'rtoqlar. Oppoqqina sigircha, so'zkalarga baho berasizlar. Biz so'rab ketaveramiz. Bu sigir baraka bo'ldimi? Assalomu alaykum. Nechiga baraka bo'ldi? 27 million o'rtoqlar mana zo'r sigir baraka bo'libdi. Adashimmiz o'rtoqlar mana bu sigir 27 millionga baraka bo'libdi. Biz so'rab chiqib, narxni ularni ko'rsatamiz sizlarga o'rtoqlar. O'zingiz ko'rib baho berasizlar. Eson paroda sigirlar kamroq chiqqan ekan deyman-da. Mana. Zo'r sigir ekan, nechi pul boqyapsiz? Assalomu alaykum, to'g'rimisiz? 35 million. Balachasi sala qo'ychi ekan o'zi ham, hali to'yishadi. Bozor nechi qilagan buni? 28 million. O'rtoqlar mana sigirga baho berasiz. 25 ga bermayapti. Mana bunimi? Ha. Mana bundan 25 ga bermayapti. Ha, 25 million 25 million bermayapti. Nodirbek To'raqov kanali. Nechi pulga bermay turibsiz aka buni? Assalomu alaykum. 26 chiqding. Balasi bumi qaysi biri? Ha, balasi iri ekan-da, 26 million. O'rtoqlar so'zkasi qarasizlar. Mol qayerda mol? Qayerda mol akam bu? Shiyaldi mol. Shiyalni o'ziniki, zo'r ekan. Nechinchi qorin akam bu? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Mana balasi ham irigina ekanda o'zi ham, ha. O'rtoqlar mana 26 millionga chiqib qoldi deyaptilar. Balasi ham zo'r ekanda. Nimasi kattalikdanmi? 10 litrdan nari sut beradi, ha? 10 litr suti bor. Sigirga ham baho berasizlar o'rtoqlar. 10 litr suti bor. Bu tarafdan ko'rsatamiz. Olinganlardan bir ikki so'rab o'tamiz o'rtoqlar. Ot bozor syomka qildik, ko'rdingizlar, baho berasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sigirchani ish bilyapsizmi? Yaxshimisiz aka? 45 deyapti rais. Balachasi ham kishi shvitda bu ham ularning. Zo'r ekan balachasi. Bozorni ish qilagan buni. Bozor 40 million so'rayapti. 40 million so'rayapti. Ko'rinishdan yosh ko'rinam nechinchi qorin bu? 3-chi bola. 3-chi bolasi ekan mana. O'rtoqlar mana o'zlari ko'rib baho berasizlar. 10 litr sut beradimi o'rtacha? Zo'r. Ko'p ham beradi deyapsizlar. Bor baraka deng. Bir xil o'rtoqlar mana shved sigirlar. Sheri savdo bo'lyaptimi ne mana? Necha savdo bo'layotgan ekan? Mana o'rtoqlar. Aqradi ular, buyoqqa keling. Bergin 34 million. Ber shu. 34 ga savdo bo'lyaptimi bu? Salom. Mana o'rtoqlar 34 millionga chiroyli sigircha. O'zingiz ko'rib baho berasizlar. Mana holatini ham ko'rasizlar. Yaqinroq ko'rsatamiz mana so'zkalarni. O'zingiz ko'rib baho berasizlar. Biz aylantirib, bu yo'ldan tushirib ketamiz, xudo xolasa. Ot bozorni addin syomka qildik. Bu sigir ham savdo bo'lyapti ne mana? O'rtoqlar hozir mana katta sigirni so'raymiz, hozir necha savdo bo'lyapti. Balasi ham zo'r ekan, irigi ham zo'r ekan. Bu tarafda ham balasi ekan. Nechiga savdo bo'lyapti bu sigircha? Nechiga savdo bo'lyapti? 50 milliondan. 50 million qo'yapsiz. Mana o'rtoqlar balachasi o'zi yaqinga tug'ilgan deyman. 50 million. Bular nechi bor aka bo'ldi aka? 20 ga 17. 20 ga 17. Qoching, qoching. O'rtoqlar mana sigirga baho berasizlar. Bu nechaga ketdi bu? Nechi bor aka bo'ldi? Zo'r ekan, sigir kattagina ekanda o'zi ham. 50 million bo'lib qo'yishyapti o'rtoqlar. Bu necha litr sut beradi o'rtacha? 25 tacha, mana zo'r ekan. 25. O'rtoqlar zo'r ekan. Sigirga baho berasizlar, bitta ro'zg'orni sut bilan gullatib yuboradi. Ichkariroq o'tamiz. Olinganlar chiqib shularni so'raymiz, narx-navosini degan. Bo'ldi, so'raylikmi? Bu ham necha oldingiz buni? Assalomu alaykum. 19 millionga baraka bo'pti mana. 19 million. Mana akamiz. Chiroyli to'y chorsiniki, nasib qilsin zo'r ekan lekin. Qo'ychalarga baho berasizlar, mana ikkinchi tomonda mana akamiz. Zo'r ekan, orqalari. O'zim ham otga ko'p qiziqaman, shuncha otni addini syomka qilaman o'rtoqlar. Mana mayli aka, barakasini bersin, otga baho bersin. Bo'pti, sog' bo'linglar. O'zingiz ko'p baho berasizlar o'rtoqlar mana. To'yga baho berasizlar. Biz so'rab ketaveramiz. Mana bu odam savdo bo'lyapti. O'rtoqlar sovun sigir zo'r savdo bo'lyapti. Ko'p tursizlar, baho berasizlar. Biz nari odamda yaxshi sovun sigir so'ralabdi, manimcha so'raymiz hozir. Olingan joylarni ham olib ko'rsatamiz sizlarga. Chiroyli videolarni boshlaymiz. O'sh olinganlar kelmayapti, olinganlarni so'rab oshirdik. Aylantirib so'rab ketaveramiz. Aka, bu necha savdo bo'ldi bu? 4,5 million bo'ldi. 4,5 million. O'rtoqlar mana. 4,5 million. Boqilganmi o'zi ham? Oh, zo'rak. Orqalari ham zo'r ekan. 4,5 million savdo bo'libdi. O'rtoqlar bu yoqda so'rab ko'ramiz endi. Ichkaridan so'raymiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha oldingmi? 38 million. 38 million baraka bo'lsin o'rtoqlar. 38 million o'rtoqlar. Sigirga baho beradimi? Zo'r ekan lekin. Semental desam bo'ladimi? 38 million sigirga baho berasiz. O'rtoqlar bizlar so'radi. O'zasi ko'rib baho berasiz narx-navoga. Fikrlarni qoldirasizlar. Yana bir odam chiqib kelib so'raymiz hozir. Akalar bu necha baraka bo'ldi? 16 millionga o'rtoqlar, zo'r sigircha 16 millionga baraka bo'ldi. 16 million. O'rtoqlar narxni zo'r bo'lyapti, kelaverasizlar. 16 million. U yoqda ham savdo bo'ldi, so'rab harakat qilamiz, so'rashga narxni necha ketganmi? Ichkariroq bo'lib so'raymiz. O'sha olingan sigirlar bu. Nechiga baraka bo'ldi sigircha? 30 million o'rtoqlar, mana zo'r sigir 30 million baraka bo'libdi. Sovun sigirlar beri zo'r savdo bo'ladi o'rtoqlar, 30 million sovun sigir baraka bo'libdi. Xalq maza qilsin deymiz o'rtoqlar, layklar bosasizlar, fikr so'zlarni qoldirasizlar, kommentariy yozib tashlanglar qani. Nodirbek Turoq kanalida ajoyib syomkalar bo'ladi. Mana ko'raverasizlar, baho berasizlar o'rtoqlar. Bizlar so'rab ketaveramiz. Aka sigircha necha oldingiz qizim? Assalomu alaykum. 4,5 oldim. 34 million? 34 million 500 ga baraka bo'libdi o'rtoqlar, mana balachasi. 34 million 500 o'rtoqlar, sigirga baho berasizlar. Zo'r ekan. Nechinchi qorin so'radingizmi yo'qmi? 3 deyapti. 3-chi qorin mana. 3-chi qorin deyapti. Nechi deyapsiz? Nechi? 34 millionga mana. 34,5 aka. Mana 34 million 500 ga. Ha, 34 million 500 ming so'm olibdi aka. Balachasi o'kishcham deyman. O'kishcha nasllik ekan. Naslli ekan, zo'r ekan. Shvet bu qacha o'rtoqlar, mana buzoqcha. O'zasi ko'rib baho berasizlar. Mayli aka, barakasini bersin, sog' bo'ling. Och qiling, bor. Mayli. Olingan narsa, mayli, sog' bo'ling. Mana o'rtoqlar, xudo xolasa qiziq voqealar bo'ladi. Bozorga o'zasi ko'rib baho berasizlar. Bizlar syomkani sekin pauza qilamizda, dash syomkadan boshlayveramiz mana. Bu tarafdan ko'raverasizlar.